Menga qarang, o'rtoq, yordam bermasang bo'lmaydi. Yana keldingmi? Bor ket, senga yordam bera olmayman. Tushun, 2025-yilda katta xato qilib qo'yganman. Mana apparati o'tmishga qaytaradi-ku. Men buni sichqonda sinaganman, hali odamlarda sinab ko'rmaganman. Baraka topkur. Men roziman, roziman. Tayyorman. Evaziga nima berasan? Qaytganimdan keyin choch ektirib beraman. Kelishdik. Cho'tki variant. Oyiga 3-4 milliondan to'laysiz bo'ldi. Atiga 2-3 yilda qutulasiz-da. Yaxshi ekan. Keyin muammo bo'lmaydimi? Aka, zubdayev. Stop, stop. Nima bo'pti bu? Siz kimsiz? Katta qoling. O'tib tur, sen bilan hozir gaplashamiz. Bu yoqqa kim? Muttaham mashinnik, yolg'onchi, sahali. Bunga ishonma. Va'dalarni berib, pullaringni olib, u yoq beraman deb qochib ketadi. Bu yoqqa kim? Nima deyapsiz? Qoch, qoch. Sen o'tir joyingga. Dudirama, lapashang. Masan, masan, masan. Men kelajakdan keldim. Tushundingmi? Mana shunaqalarni kasriga 25 yildan beri qiynalib yuribman. Mana shu xatoni qilmasligi uchun keldim. Senga boshqa variant bor, zo'r variant. 2025-yil investitsiya uchun zo'r loyiha. Iskandar Buildings mezbon loyihasi. Hozir $685 dan olasan, bitgandan keyin 1 barobar, 2 barobar qimmatiga sotasan. Olasan, sotasan, olasan, sotasan. Pulingni shutga tik, boyib ketamiz. Men ketdim. Borganimda boy bo'lib ketgan bo'ling, tushundingmi? Xo'p. Aytgancha, agar hayotingda Natasha degan qiz uchrasa, o'ralashib o'tirma. O'zi chiroyli, lekin ichi ilon. Tushundingmi? Men ketdim bo'pti. Kechirasiz. Kechirasiz. Спасибо. А меня Наташа зовут. Natasha. Abrora. Maza, ko'rdingmi o'rtoq? 2025-yilga qaytib, xatoyimni to'g'rilab, Iskandar Buildingsdan uy olib, to'g'ri ish qildim. O'zingcha sochingdan rozimisan? Xuddi orzu qilganimdek. Yaxshi. Kim bu kampir menga telefon qilyapti? Xotining Natasha-ku. Natasha? Ha? Voy, men unga o'ralashma desam, xotin qilyapti-yu. Yana bitta borib keling.